Askil çuvurgan qoldik ki hozir. Unda qo'pol tushish kerak edi. O'xshab qolmandi. Ani kafirga qaramanmi, o'zingga qaram, oynaga qaram. Keyingi soniyada tikib o'shanda yana shunday chig'in joyi bordi. Yana bitta gulak olar ekanmanda. Boshni duxum olgan, o'sha talat bilan musulmon. Ochig'ini aytamiz, charchadik. Tojibek zaylan ketgim kelyapti. Yana bir marta sharof qatnashadi desa, men raqs o'rgatishga tayyor bo'lardim. Akalarim kuchli edi, zo'r deb o'ylardim o'zi boshida. Paxta unaqa gaplar kerak emas. Bir narsani bilaman, biz o'zbeklarga ozgina imkon berilsa, bundan juda ham zo'r foydalanamiz. Bollywood battle'da qoling, tez kunda xrid kurashimdan. Assalomu alaykum xormeylar. Charchamayapsizmi? Semli telekanalini ashaddiy muxlislari qolaversa Bollywood battle muxlislari. Uyqudan turib mana yugurib kelyapman. Soch nima qilay sochdan yoki ketaversam yaxshimi deyapmanda. Kayfiyat yaxshi bo'lish kerak, faqat yaxshi bo'lish kerak. Nimaga bilasizlar? Ishoninglar, boshqacha chiqardim. Men avvalambor mana mashq ko'rsatuvga tanlanganim, chiqqanim, shu joygacha ham yetib kelganim. Mana 7 kishi chiqib ketdi. 12 kişi idik. Mana 5 kişi qoldik hozir. Efirlar ketdi, tomoshabinlar o'zini fikrini bildirishni boshlagandan keyin ko'p ijodkorlar nima biz chaqirmaysan? Biz chaqirsak ham borardik degan fikr bildirishdi. Demak, biz qanaqadir to'g'ri yo'lda ketdik. Balki bundan keyingi sonlarda ham erkak qo'shiqchilar, aktyorlar, san'atkorlar balki chiqar. Ko'pchilik men ham qo'limdan keladi degan narsa paydo bo'ldi-da. Yoshligimizdan biz ham hincha ko'rib katta bo'lganmiz. Hinchaga nisbatan mehr oshiqcha ekan. Ko'cha kuyda ham bilsiz, atrofda ana serial deyishayotgani yo'q-da, misol uchun. Ko'proq Bollywood battle haqida juda ham ko'p menga savollar berishadi. Ko'pchilik yangi chiqqan aktyormi deb qolishyapti-da, anaqani loyihadan keyin. Yangi chiqdi aktyor yoki ko'pchilik aytadiki, faqat klipda ko'rganimizda sizni bunaqa qirralaringiz borligini bilmagan ekanmiz. Bu qirralaringiz ham bor ekan. Siz endi hammaning o'zining muxlisi bor-ku, siz loyiqsiz, u bu yaxshi, yaxshiligi bo'ldi. Sharoit super. Zo'r. Deylik, biror-bir syomkaga boradigan bo'lsak, ko'pincha o'zimiz bilan kiyimlar boramiz. Eng qiyinidan savol aktyorlarni, to'g'risi. Nimadir muammolarni hal qilishimiz kerak, to'g'rilashimiz kerak. Bali o'tinmay qolamiz, kelyapmiz, faqat raqs bilan shug'ullanamiz. Kiyim, hamma narsani o'zi qilib beryapti. Zalni qilib berishyapti, etilgan narsalarni qilib berishyapti. Men o'zimni haqiqiy show biznesga tushganda o'zimni his qilyapman. Men buni tan olaman, chunki bu show biznesni men ancha yillardan beri niyat qilardim. Yaxshi harakat qilyapmiz. Alloh nazar tushibdi endi, xudo biladi qaysi qatgacha boraman, qatta to'xtab, qatta chiqib ketaman. Balki keyingi sonlari bo'lsa, menimcha ko'p yigit aktyorlarimiz, san'atkorlarimiz qatnashadi. Chunki ular ko'rishdi-da. Ana odamzotda bunaqa narsa bor, sen bitta sakrab ko'r, agar senga shaza qilmasa, keyin men sakrayman deydi. Biz hozir sakrayapmiz. Oyoq chiqib ketyapti, sinib ham ketyapti, ko'ryapti. Demak, bunaqa sakrash mumkin emas, bunaqa mumkin emas deyapti. Balki qatnashar ular. Bollywood battle'da operatormi? Operatorligini qilyapti. Svet qo'yadigan ham faqat svet bilan shug'ullanyapti. Musiqa qo'yadigan faqat musiqasi bilan. Raqsmi? Raqs bilan, misol uchun. Dekoratsiyam dekorator addenni. Hammasi joyida ketyapti, rostaga aytsam. Aktyor ko'rsatuvidagi bola bilan bitta joyga sartaroshga borib qoldik, malanga olib chiqgan ekan Amirxonniki. Sizlarda qanaqa bo'ldi dedim, men ularga savol berdim. Sizlar arqonlar qilmayapsizlar-ya dedim. Yo'q dedi. Sizlar haftasiga pul olasizlarmi dedim. Yo'q dedi. Sevimli, ancha kuchli ekan dedim. Har bitta ishi o'zini ustalari o'zini ishi bo'yicha shug'ullanyapti. 2-3 ta ish olmayapti. O'shanda o'sish bo'ladi inson. Shuni tarafini menga yoqotdi. To'g'risi. Bizga haftasiga pul berishadi dedim. Kiyimimizni yangi tikib berishadi dedim. Oyoq kiyim, naskilarimizgacha. Darjuman kuni moy olib keltirdim Mohiromga. Mohirom jigaring moy kerak oyoq kiyimim dedim. Moy olib keldi. Demak, nima desa bo'ladi? Hammasi joy-joyida. Haftasiga 100 dollardan pul beryapti. Yo'l kiragadi, qani rostaga sim, yo'l kiraga pul ketyapti. Ovqatimiz mana hozir ham qorin och, qorin och deydi, gapirib o'tiribman. Hopas kecha 35 ming ovqatiman. Ustozam bekor kutib o'tirgan edi, sayt olib beradi deb o'tiribdilar hozir. Musulmon Yunusov eng qiynalgan chiqishi qaysi bo'ldi? Salmonxon bo'lsa kerak. Eng qiynalgan chiqishim Salmonxon. Tansor disko raqsda qiynalganman. Eng qiynalgan chiqishim endi bo'ldi mana. Shohruxxon. Chunki unda raqs yo'di. Qo'pol harakatda. Ana biz endi chiroyli raqs qilib o'rganib qoldik-ku hozir. Shu qo'pol hali nima dedi? Biz chiroyli tushib qo'yardik-da, unda qo'pol tushish kerak-ni. Mazapsa etlukme, hasi chare ka ton didar,
o'shanda bitta mana sahnasi meni rosa qon qilgan. Lekin paragonda ham repetitsiyada ham chiqmagan, o'xshamagan. Topshirgan kunni, syomka kuni o'xshab ketgan. Bugun ijro etilgan eng omadli raqs mana shu bo'ldi bu men uchun. Hozirgi kunda musulmonga endi aynan o'sha raqsli sahnani bemalol topshirsa bo'ladi deb o'ylayman. Chunki o'zim ustida ishlab, mana shu kungacha bo'lgan o'sha raqslarni yuqori darajada ijrosini ko'rsatib kelmoqda. Salmonxon, chunki aktyor unaqa kuzatmasdim, lekin ularni unaqa ko'p ko'rmasdim. Qolgan aktyorlarni unaqa ko'rmasdim, endi arxivdagi aktyorlarni. Arxivdagi aktyorlar deganim retro degani aktyorlarni aytaman. Aynan shu kinosini ko'rdim, prosta xarakterini chiqarib bera olmadim. O'shanga qiyin bo'ldi davomi. Ustozlar aytgan kamchiliklarni to'g'rilab, oxirigacha borishingizni istayman, chunki ich-ichingizdan siz shuni xohlayapsiz. Biz ham sizga omad tilaymiz. Eng qiynalgan chiqishim endi bo'ldi mana. Retrojam bo'ldi. Endi o'zimga qanaqadir yoqmay yirg'oq turgani, men o'zi to'g'risi har bittasidan ham ko'nglim to'lgani yo'q. Erkin mavzuda Ranvir Singh bo'lgan bo'lsa, unda endi qattadir o'zimni ko'rganimdan keyin xatolarimni ko'rdim. Salmonxonda ozgina o'zim yoqmay o'ynadim, nimagaki eski kinoyamikan, lekin rach gapirdi ko'pchilik. Nima deydi? Maqtashdi. Dam dam diga diga, mosam diga diga, zindiye mein to gira, mein to gira, mein to gira, hay Allah. Surat aapki subhanallah hay Allah surat aapki subhanallah lekin anu chorni belilar bilan montajchilarga ham rahmat operatorlarimizga chiroyli olib berishibdi-da haqiqatdan o'sha orqadagi fonlar hammasi o'sha kinoni eslatdi o'sha uchun men rachkapurdan ko'nglim to'ldi bravo talat bravo 60-yilli filmida uni paytda Ayalarimiz ham kichkina bo'lgan, endi tug'ilgan bo'lgan. Sen umuman bo'lmagansan, men ham bo'lmaganman. Shuni his qilib Raj Kapoor afsonani umuman O'zbekistonimizda shunchalik g'ij-g'ij talantlar borligiga hammaga bravo. Eng katta uzun bravo! Aynan sahnada qiynalganman. Chunki biz o'tta krossovkada ishlaganimizda sirg'anmaganmiz, sirpanmaganmiz, lekin o'sha tansor diskoda ko'p sirpanganman, chunki oq tuflik kiyganman, u o'sha yerda sirg'anadigan anaqalar yaltiroqlar bor ekan, juda ko'p menga xalaqit bergan. Akmal Nazarov mehnatkashlar juda ham albatta anu xafa ham bo'lib qoladilar xafa bo'lib qolish jihatlari ham bor lekin mehnatdan qochmaydigan insonlar har qanaqa holatda ham mehnat qilib shuni harakat qilaman ishlab keldim mehnat qildim shu taraflarni juda hurmat qildim juda ham yaxshi ko'raman Akmal bilasan aktyor sifatida menga shu yetishmadi shu jozba qanaqadir bir kuchi yetmadi charchab qolgandek qanaqadir bir o'zingni ayayotgandek his qildim bilaman men bitta o'tirib gapirish oson aqllilik qilish juda oson portlash sal kamroq bo'ldi jon bolam Shohruxxon chunki Bollywood qirolini javobgarlik juda ham qiyin bo'lganda o'shaning uchun shu javobgarlikni olgan holatda harakat qilganman men uchun Shohruxxon bo'lgan juda harakatchan kerak bo'lsa soatlab bitta harakat ustida ishlayapti har bitta aktyorni obrazida o'zini topmagunicha qo'ymaydi o'sha ripsi zaldan kerak bo'lsa meni jahlimga tegib bo'lsa ham jonimga tegib ketadi lekin ketmasdan oxirigacha o'z raqslarini tayyorlab keyin boshqa ishga o'tadi Galilagida xabi bilan ketuvchi dilni chupakera kumiri pasiya